Assalomu alaykum barchaga. Xudo xohlasa, Optim markazida inshaalloh ishlarimiz davom etmoqda. Optim markazining barcha mahsulotlarini O'zbekistonning qayerdan bo'lishingizdan qat'iy nazar manzilingizgacha bepul, ya'ni tekinga yetkazib beramiz. Bizda rotan stol stullarimiz bor. Narxi 2 400 000 so'mdan boshlanadi. Bulardan bitta komplekt olsangiz ham yetkazib beramiz. Taxtasi skameykalarimiz narxi 2 300 000 so'mdan boshlanadi. Bularda ham uzunligi 2 metr, har qanday fasonidan dastlabki qilib beriladi. Bitta komplekt olsangiz ham. Bizda pastda ko'rsatilgan nomerimizga bemalol telefon qilishingiz mumkin. Agar musofirchilikda bo'lsangiz, pastda ko'rsatilgan nomerda Telegram bor. Telegramda yozib yuborsangiz, barcha mahsulotlarimizni narxi bilan tashlab beramiz. Konteyner temirlardan ham har xil mahsulotlar bor. O'chog'i deysizmi, lotka deysizmi, o'choqlar narxi 150 ming, lotka narxi 1,5 million so'mdan boshlanadi. Arabalarimizdan bor. Arabalarda bitta balonli, ikkita balonli, katta balon, kichkina balon, hammasidan bor. Molga, qo'yga oxir deysizmi, ter tidish deysizmi, kareta deysizmi, barcha mahsulotlarimizni manzilingizgacha bepul, ya'ni tekinga yetkazib beramiz. Rotanlarda rezinalar umuman hid chiqarmaydi, o'ta qalin, oynalari kalyonli bo'ladi, tagida temirni yonida kreslari bor, temirlarga polniy kraska sepganmiz. Sifat kачествosiga bemalol garantiya beramiz. Bemalol pastda ko'rsatilgan nomerga telefon qilib buyurtma berishingiz mumkin. Manzilingizgacha bitta komplekt olsangiz ham tekinga, bepulga yetkazib beramiz.